Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli youtube tomoshabinlari hamda obunachilarim bugun 14 fevral sanasida o'zbekiston respublikasi shavkat mirziyoyev o'z avtosanoat bo'yicha muhim yig'ilish o'tkazdi va unda raislik qildi yig'ilishda bir qancha ko'rsatmalar topshiriqlar aniq belgilab qo'yildi nima haqida ekanligi bilan qiziqyapsizmi unda boshlaymiz vazirlar mahkamasi 3 kun ichida bojxona bojini import avtomobillari uchun o'ttiz foizdan o'n besh foizga tushirish ya'ni qisqartirish haqida qaror loyihasiga kiritish bo'yicha aniq topshiriq berishni talab qildi endi o'zbekiston hududida hozirgi vaqtda tirbandlikda turgan ya'ni navbatda turgan avtomobil xaridorlari uchun bu navbatni birinchi maygacha to'liq bartaraf etish bo'yicha ko'rsatma berildi navbatda turgan aholilarimiz siz bu mashinani qachon olasiz va qaysi sanada qo'lingizda bo'lishi haqida o'z avtomotorusdan endi sizga xabarnoma taqdim etiladi va do'stlar yana muhim yangilikdan biri siz mashina uchun dastlab sakson besh foiz to'lov qiladigan bo'lsangiz bu sakson besh foiz to'lov endilikda ellik foizga qisqartirilishi belgilab qo'yildi do'stlar videomiz sizga manzur kelgan bo'lsa juda xursandmiz Лайк билан қўллаб quvvatlagan ҳолда, кейинги видео ва янгиликларни ўтказиб юбормаслиги учун qo'ng'iroqcha тугмасини босиб қўйишни сўраб қоламан. Раҳмат, жонингиз омон бўлсин.